Assalomu alaykum, hurmatli hamyurtlar, yaxshimisizlar? Sog'lik yaxshimi? Charchamayapsizlarmi? Yomg'irlar bilan qiynalmay. Mana biz ham Pitayda turibmiz. Xudo xolasa, kimgadir spetstexnika xizmatlar, ya'ni ekskavator xizmatlari kerak bo'ladigan bo'lsa, video ostidagi telefon nomerlariga aloqaga chiqaverasizlar. Xizmatlar a'lo va sifatli darajada qilib beramiz. Ya'ni men bilan 12 ekskavator bilan komplektimizda отбойный молоток, план ручной kovush, средний kovush, траншея kovushlar, texnikamiz mana qaychadan iborat. To'lovlar sizlar istalgan usulda: перечисление, kartadan kartaga перевод, naqd, arzon va sifatli xizmat ko'rsatib beramiz. Xizmatlarimiz Sirdaryo viloyati bo'yicha bo'ladi. Hozir mana texnikamiz Sirdaryoda 25 13 переезд da turibdi. Kimgadir shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'ladigan bo'lsa, telefon qilaverasizlar.